Sonlagan avtoshkollar ishlarimizni bo'lsa bo'lsin, to'y to'yday bo'lsin degan ishlarimiz. To'y to'yday bo'lsin, echki qo'yday bo'lsin bizniki. Xudo xohlasa ish jarayonini qo'yib boraman. Зазор lanib berishlari mumkin. Kombayn ko'rmasdan orqaga haydayapti. Kombayn balon tekkan. Страшный краска singan joylari yo'q, lekin rosa qo'rg'in qolgan. Xudo xohlasa kuzatishda davom etinglar. Yana tayyorlardan qo'yib boramiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmanglar. Bu akamiz ham Samarqanddan kelganlar, подписчик imiz, o'zlari ham ko'rib turibdilar. Aka, xudo xohlasa ishimizni boshladik. Ush, nima deymiz? Поддержка da bo'linglar, kuzatinglar. Подписка esdan chiqmasin. Xudo xohlasa zavod holatiga olib kelib, buni ham tayyor holatini qo'yamiz.